Borku, tilini orqasidan ko'p ish qilib tashladi. Ha, moshin oldi, uy oldi. Toshkentdan uy oldi. Ha, ana tilini orqasidan mana Turkiya, Dubaylarga borib keldi, ko'rdingmi? Sen nima qilding? Sen nima qilding? Nima men? O'tiribsan. Nima qildim men? Samonxonangda. O'zing ham til bilasan, go'ram bo'lganing yo'q-ku. Nima qildim men? Olib qochib ketdi-ku. O'zing ham bor, ko'zingni suzuvding o'shanga. Nima qilish kerak edi? Qahramon traktorchini go'ram qilmading bechora. O'zi meni sevaydi shu. Yo'q. Araga tiqilaverardi. Seni sevardi. Qachondan meni erim seni sevadi? Men maktabga borganimda orqamda papkamni ko'tarib yurardi. Qachondan? So'ra, so'ra, mard bo'lsa. Hozir boraman men bug'aman erimni. Seni sevadigan bo'lib qoldimi u? Meni sevgan edi. Meni didim baland edi. Seni Dima Kamboy ham sevadi. Meni erim ham sevadi. Nima qilay, go'zalman. Voy, olamda yo'q go'zalsan sen, tushundingmi? Meni haqorat qilding, meni haqorat qilyapsan. Men tilim qichma. Tiling qitsa qissamat yomon bo'ladi, aytib qo'ying. Men qo'lim qichyapti. Men sendaqalardan qo'rqmayman. Bak, 10 tasini puflab o'chiraman. Yo'q.